Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Mana bo'zaylarimizni videolarini qo'ygandik. Sinadik, mana salkam bir oy baxdik, yedirdik, ichirdik. Ukollarini qildik. Hamma yo'lni qildik. Yeb ichishlari, xudo xohlasa, hammasiniki juda ham go'zal mana. Yeb ichib yurishibdi. Qo'ra qilib qo'yib yubordik. 20 milliongacha bo'lgan bo'zaylarni mana qo'ra qilib qo'yib yubordik. 12 ta soni. Bir joyga olaman degan odamlar bilan mana gaplashamiz. Xudo xohlasa sinovdan o'tgan bo'zaylar hammasi pachka, 4 son hammasi. Bozordan tanlab olganmiz. Mana oqtoyimiz. Endi 20 ni tepasidagilarni baylab qo'ydik mana. Mana oqam o'zi bir boshqa dunyo ekan. Jonivor 7 oylik bo'lsa ekan o'sha. Bular o'zimiz sigirlarimiz mana. Go'zallari mana. Shvedlar 4 sonlar mana, hammasi 4 son. Mana. Gibrid Mickey Mouse'lar ham bor ekan mana. Mana orqalari juda ham go'zal kelishgan holatda. Mishkam bor, o'zim mishkam. O'tgan safar baqqan mollarimdan bittasini olib qoldim mana. Bir havasga boqyapman. Mehnatimga bir like bosib, podpiska bo'lib qo'yasizlar, aziz vatandoshlar. Bir joyda olaman degan insonlar bo'lsa, 2 ta, 3 ta, 1 ta, 5 ta, 10 ta marhamat qilib telefon qilaverasizlar. 90 217 30 77, 93 577 76 79. Mana sigirimiz ham ikkichinidan oshiq qaymoq beradigan mana sigir. Mana tug'ishiga xudo xohlasa bir oyda yonib yo'lda qoldi, hali ham sut beradi jonivor. Kelishib qolsak, mana yaxshi sigir istayotgan, o'ta eslik, o'ta sinoqda sigir istayotgan qadrdonlarimiz bo'lsa, mana oilasiga olib bersa, xudo xohlasa juda ham maza qilib, rohatini ko'rib, sut qaymog'ini ichadigan jonivor ekan. Xudo xohlasa tug'ishga bir oy yonib yo'lda qoldi. Buni o'zimizni uyimizga kichkinagina, ixchamgina sigirimiz. Manzilimiz o'rtoqlar, Sharxon, Andijon viloyati, Sharxon tumanida. Aniq manzil Sharxon Asaka yo'nalishida. Telefon qilsanglar, xudo xohlasa vodiy bo'ylab o'zlarimiz yo'lkalarni qilib olib beramiz, xudo xohlasa. Telefon qilaverasizlar.